Uzun mu bulacağım? Ne ma bu? Teleskop. Teleskop? Ne ma kıladı bunu? Yıldızlarına aynı kuzaç için. Kurasız mı? Ama öyle. Gelin. Kana. Bana şu yerden karayım ama. Karayım. Vay bu. Kale. Yıldızlarını kopligin ha. Vay bunca çıraylı. Şunçalar kop mu? Vay balami. Vay. Bir korku saatle butırmasa kansan da. Onu kara. Boptu. Lekin ko'p qop ketmagan, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Charchagansan, kirib yotgin. Xo'p? Xo'p bo'ladi, hoji. Uxlagan, xo'pmi? Tezroq kirib yotgin, bo'ptimi? Xo'p bo'ladi, hoji. Kun sovuq, ha? Demek, otası avto halokatga uchragan ekan-da. Dilaram. Dilaram. Qizim tur. Tong otibdi. Oy. Oyjon, uxlab qopman. Uyga bora qol qizim, juda charchading. Kiyimlarimni almashtirib tez qaytaman. O'qishingchi qizim. Axir, dadam shu ahvolda yotsalar, o'qish yuragimga sig'adimi, oyi? Voy, qizim, uyga bora qol. Birozdan so'ng buvang ham kelib qolsalar kerak. Bora qol qizim. Xo'p, oychan. Borib damingni ol. Yaxshi qoling, oychan. Bo'pti qizim, bo'pti. Yaxshi bor. Xo'p, oychan. Ey xudoyim. Tosa xalat qilganim uchun uzr. Dadangiz haqida eshitdim. Ahvollari yaxshimi? Bilmadim. Men haliga mashinangizni tuzattirib kelgandim. Mana kalita. Faqat kalitni ham o'zgartirishga to'g'ri keldi. Rahmat sizga. Tashvish bilan bo'lib mashinam yodimdan ko'tarilibdi. Ovora bo'psiz. Rahmat yana bir bor. Ovorasi yo'q. Uni axir men emas, usta tuzatdi-ku. Kechirasiz. Hozir ko'nglingizga hech nima sig'mayotganini bilaman. Hayya, ustani puli qancha bo'ldi? Voy. Uzr, yonimda hozir ham yonim yo'q ekan. Hechqisi yo'q.
ertaga uchrashib olarman. Telefon raqamingizni bera olasizmi? Ha. 916. Mhm. 20. 35. 35. Shunarli. Ha. Qo'ng'iroq qilib kim deb murojaat qilaman? Dilorom. Dilorom. Ismingiz chiroyli ekan. Har ehtimolga qarshi meniki Oybek. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Oybek pulingizni albatta qaytaraman. Hozir ketishim kerak, ruxsatingiz bilan. Dilorom, to'xtang. Dilorom, meni ham olib keting. Voy, kechirasiz. Yoki taksi chaqirsammikin? Tayyor bilan. Mayli, orqa o'rindiqqa o'tiring. Mayli. Yo'q, men boshqa tomonga ketayotgandim. Yaxshi boring. O'zingiz bilasiz. Dada, nega bizni bu yerga olib keldingiz? Axir dars qilishim kerak. Ertaga imtihonim. Xavotirlanma qizim. Shuncha tayyorlanding. Sen albatta o'qishga kirasan. Mana men aytdi dersan. O'zimga ishonmayapman. Kira olmasam-chi? Shuning uchun seni mana shu yerlarga olib keldim. Toliqding, charchading. Charchoqlaring chiqsin dedim qizim. Qara, atrof qanday chiroyli. Dada, nima uchun qishlog'imiz yuqoridan ajoyib ko'rinadi-yu, lekin pastdan bunday emas? Hamma gap shunda-da, bolam. Atrofga sen, unga qaysi tomondan qarashingga bog'liq. Agar dunyoga yuqoridan, tom ma'noda nazar solsang, hamma muammolaring mayda-chuyda bo'lib ko'rinadi. Bu sening hayotdagi birinchi imtihoning. Shuning uchun sen ham unga yuqoridan nazar sol. O'zingga ishon, qizalog'im. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Shundan. Men sizlarga ishonaman, bolalarim. Thank you.
Bu güller qayerdan keldi? Yusuf can balam. Ha. Yaxshiyam jiyanin kelib qoldi. Bu masa qorayni ko'rsatay demaysan, ha? Ish ko'pda, oya. Ha, juda ishing ko'p. Bilamiz. Bahona qilma. Furqat, bu avtohalokat haqida surishtirdingmi? Nima bo'libdi o'zi? Bilmadim, dada. Hay, qiziqsiz-a, dadasi. Furqatjon avtohalokat haqida qayerdan bilsin? Nega bilmaydi? Ko'chada yuribdi-ku. Ha, butun gapimni bo'lganing bo'lgan, ha. Tavba qildim. Hay, bo'pti endi, shunga jahl qilmang, dada. Amin. Alloh akbar. Marhamat. Voy, shunga bo'lgani shu. Bilmaysizlarmi? Qo'yaver. Oye, menga ham ruxsat. Ya, ha. Buncha shoshdi? Xotin bola-chaqang kutyotdi-ku. Ish kutyapti, oyijon. Bormasam bo'lmaydi. Ey bolam, ey, senga gapiraverib charchadim. Seni ham uylantirib qo'ysam, yaxshi bo'lardi-da. Keyin meni uylantirarmidingiz? Ye? Ey, ey. Ha, ha. Seni. Oy, meni uylantirmasak bo'lmaydi. Sizlarni orzu havaslaringiz bilan yolg'iz qoldiraman. Amaki, men ham siz bilan. Sen qayerda? Ha, shahar aylanib keling. Voy. O'zi endi kelding-ku? Hay, kelin, bolani o'z holiga qo'ying. Ko'p qaydimagin. Xo'p bo'ladi. Ko'yni yayrasin. Tovba. Ey xudoim, ey. O'sha oila haqida gap ketsa, Yusufjonni ko'yni berib. Mayli, men ketdim. Bo'pti, yaxshi borib keling. Tez qayt. Xo'p. Qozim sen oladigan yerlarga ko'z olaytiribdimi? Ko'z olaytirmagan, oyi. Shunchaki raqobatchi. Tavba. Otasini shuncha yerlari, uzumzorlari bo'lib turib, shu yer ham kerak bo'pti-da. Vaqilmoqchiymish, oyi. Keling, shu haqda gaplashmaylik. Ha, bo'pti. O'zing ham shu yerga yopishib olding-da. Ha, endi dala qo'li qurmoqchi edim-ku. Ha, mayli. Qo'yni shuni tusabdimi? Niyatingga yetgin. Ilohim og'ini oldirmagin, bola. Furqat. Ha, dada. Bu yoqqa kel. Labbay, dada. O'g'lim, yong'oqzorga tegma. Dala hovlingni boshqa joyga qur. Iye. Nima, dada? O'shalar deb chekinamizmi? Bu yong'oqzor men uchun ham qadrli. Har bitta yong'oqni o'z qo'llarim bilan ekkanman. Assalomu alaykum.
Va aleyküm assalom. Yaxshimisiz? Assalomu aleykum. Va aleykum. Juda yomon bo'pti-da. O'zim eshitdim. Avtohalokatni ko'rganlar aytishyapti. Juda dahshatli bo'ldi deb. Kozmakar kayf bo'lganmi deyman nima balo? Dadasi. Nima? Unday desam kozmakani ichadigan odati yo'q edi. Bo'ldi. Lekin kuppa kunduz kuni kayfi bo'lmagan odam daraxtga borib urmaydi-da mashina. Hey. Menga qarang. Ko'rmaysizmi? Bu yoqqa yuring. Noto'g'ri gapirdim. Yuring deyapman, bo'la qoling. Ha, nima deysan? Nimalar deyapsiz? Nima deyapman? Aholi so'rayapman. Akam ichkarida jon talashib yotibdi. Siz gapirayotgan gapingizni qarang. Nimaga keldingiz o'zi? Boshingizga kulfat tushibdi. Yordam kerakmi deb keldim-da. Har doim shunaqa qilasiz. Qo'sh qo'yamay deb ko'z chiqarasiz. Boring, keting. Ketsam ketaveraman. Keting. Yaxshilikni bilmagan tovuq miya. Oy. Bo'pti, men ketdim. Ketsan ketaver. Furqat aka? Ha? Nima? Dala hovli ishlarini endi ortga suramizmi? Bu yerga endi tegma, Rustam. Unda nima qilamiz? Ko'ramiz. Kozimdan biror yangilik bormi? Hozircha yo'q. Lekin kasalxonaga borib ko'rib kelishimiz kerak. E? Nega? Dushmanni ichida bugun deyishgan aka. Ahvolni o'z ko'zimiz bilan ko'rib, ishonch hosil qilishimiz kerak. Mayli-ku. Lekin Kozimning oilasi bizni uni oldiga qo'ymasa kerak. Kozim avtohalokatdan oldin biz bilan uchrashganini hech kim bilmaydi. Undan keyin bemorni oldiga kirish shart emas. Shunchaki olisdan turib vaziyatni kuzatamiz xolos. Chindan ham ana bu narsa uning avtohalokatiga sabab bo'lgan deb o'ylaysanmi? Kim bilsin. Lekin o'shanda qattiq asabiylashgandi. Qo'rqmang. Buni hech kim bilmaydi. Bilgan taqdirda ham isbotlab bera olmaydi. Bo'pti. Ketdik. Xo'p aka. Endi nima ish qilmoqchisan? Hali o'ylab ko'rmadim. Kishiga aniq maqsad kerak, jiyan. Shunda biror narsaga erishasan. Nega sekinlashib qoldingsam aka? Ha, tinchlikmi? Ha, yo'q, shunchaki o'zim. Amaki, sizdan bir narsa so'rasam aylimi? Nima ekan? Haligi o'sha qizni taniysizmi? Kimni aytyapsan? Kecha otasi bilan avtohalokat sodir bo'lgan qizni aytyapman. Ha, Kozim akaning qizimi?
Yo, tanımayman. Neyi soruyorsan? U bilan tanışsız deyip oylapman. Belki... Menge şunu dehtu ilgendir. Havayı? Javohir, kasalxonaga o'tib, kozmakadan bir xabar olgin o'g'lim. Dadam yo'llarida bo'lsa, men borib nima qilaman o'yi? Kozmaka dadangni do'sti. Qolaversa bo'lajak qaynotang, bola. Yo'lim tushsa kirarman. Bu nima deganing? Yo'lim tushsa emas. U bu narsa olginda ataylabda borib ko'rib kelgin. Bo'lajak qaynotang, Dilorom xursand bo'ladi. Xo'p, xo'p o'yi, xo'p. Yaxshi borib kelgin. Xayr. Bo'pti. Voy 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 voy. Konservatoriyani bitirsa bormi? Endi sayyoramni sahnada ko'rsam. Oyjon, issiqqina choy damlab keldim. Mazza qilib ichib olamizmi? Qo'ying, kelin. Anchadan beri dilim bunaqa xotirjam bo'lmagandi. Nimasini aytasiz? Oybekjonim kelib, bag'rim to'lib qoldi-ya. Oyjon, Oybekjon yana qaytib ketib qolsa-chi? Nafasingizni issiq qiling. Nega ketar ekan? O'zim ham qo'yib yubormayman endi bolajonimni. To'g'ri qilasiz, Oyjon. Shu agar siz ham gapingizga kirmasdan ketaman deb turib olsa-chi? Buncha nafasingiz sovuq. Nuqul yomon niyat qilasiz-a? Bundoq xursand bo'lgani ham qo'ymaysiz. Haligi Oybekjonni boshini qovushtirib qo'ysak, shunda chet eliga ketolmay qolsa, xursandchiligingiz uzoq davom etarmidi deyman-da. Nima dedingiz? Voy, tilingizga shakar. Aylanay o'zimmi kelinimdan. O'zim ham shu haqda o'ylab yurgan edim. Oybekjonni uylantirib qo'yish kerak. Keyin ketib bo'pti. Oilamizga mos qiz topish kerak. Ha. Imonli, insofli, epligina qiz bo'lsin. Zamonaviy, o'qigan qiz bo'lsa, chet elini tezroq unutib olardi, a? To'g'rimi oyijon? Bu gapingiz menga ma'qul. Ha. Xudo xohlasa kelinni shu bugundan qidiramiz. Xudo xohlasa oyijon. Xudo xohlasa. Kelin oyi. Akam yaxshi bo'la. O'sha, o'sha. Oyjon, tuzam totmagandirsiz. Ishta ham yo'q qizim. Dadam bilan akam qayerdalar? Sardor akani oldilariga kirib ketishdi. Kelin oyi, yuring. Yura qoling, yuring. Yuring, choy ichib kelamiz. Yur sen ham. Yo'q oyi, men shu yerda qolaman. Biron gap bo'lsa telefon qilarsan. Yuring. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadilar. Ilohim yaxshi bo'lib ketsinlar. Ko'rmagandek bo'lib ketamiz hali. Xudo xohlasa. U bu narsa yeb choy ichib oling. Yo, ishtaham yo'q. Sizga ham kuch kerak axir. Ha. To'y qoldirilmasmi-ku opa?
Vay, qo'y og'zingdan shamol uchirsin, Nigora. Unaqa dema. Ha, endi hamma yoqda gapsiz yuribdi-da. Bo'lajak qudingiz Kozim aka juda og'ir yotganmish. Tag'in to'y azaga aylanib ketmasin. Qo'y, ish qilib tuzalib ketsin. Pochcha yosh qaryaptilar u. Javohir kasalxonaga borib xabar oldimi? Vay, Javohirni jo'natganman. Diloramon o'sha yerdadir, gaplashgandir har qalay. Mayli, kelganda nima bo'lganini aytib berasiz. Kechroq qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti, hozir qo'ng'iroq qilib ko'raychi Javohirga. Nimadir ekan. Bo'pti, kutaman. Xo'p, xo'p. Bo'pti. Dilorom. Javohir aka. Yaxshimisan? Bu yerga nega keldingiz? Dadamdan eshitdim. Yaxshi ish bo'lmabdi. Uydagilar ko'rishsa. Nima qildi? Uydagilarimiz begona emas-ku. Biror o'zgarish bormi? Yo'q. O'zlariga kelishini kutyapmiz. Oyim ham afsusda. Xavotir olma, hali tuzalib ketadilar. Uydagilar sizlarnikiga sovchilikka borishmoqchi edi. Bu falokat bo'lib keyinga surildi. Dadam bu ahvolda yotibdilar. Sizni gapirayotgan gapingizni qarang. Yo'q, meni tushunmading. Demoqchi edimki, voy, oyim kelib qolsalar ketganingiz ma'qul. Mayli, men ketdim. Mayli. Xayr. Xavoyi? Yaxshimisan? Bordingmi bolam kasalxonaga? Ha, hozir o'sha yerdan chiqyapman. Diloromni ko'rdingmi? Ko'rdim. Nima dedi? Hech narsa. Endi ochilib gapirsang-chi, onangni kuydirmasdan. Nimasini gapiraman, oyi? Dadasi jonlantirish bo'limida yotibdi. Ahvolini yaxshi deb bo'lmaydi. Voy, buni hammasini dadangdan eshitib bo'ldim. Dilorom haqida gapirgan, Dilorom nima dedi? Nimayam derdi, oyi. Meni ko'rib xursand bo'ldi deya olmayman. Ha, endi qiz bolada, tortinadi bolam. Seni ko'rib bo'yningga osilib olsinmi? Bo'pti, ishlarim borida. Keyinroq o'zim qo'ng'iroq qilaman. Ha, ay, voy. Shoshma. Voy, tova. Buni og'zidan gap olish qiyin, ey, tova, ey. Ha, Nigoraga qilaychi. Kerakli muolajalarni qildik. Kutishdan boshqa choramiz yo'q. Sardor aka, akajon, ayting, nima qilaylik? Nima kerak bo'lsa aytavering, topaman. Biror dorimi, boshqa nimadir kerakdir? Tohirjon, hamma dori-darmonlar yetarli. Zamon ota. Lekin ahvoli juda ham og'ir. Ha? Sardor o'g'lim. Hech umid yo'qmi, a? Hammasi xudoda. Umid qilamiz, Tohirjon. Dadajon, nima bo'lyapti? Dadam tuzalib ketadilarmi, buva? Akaga qaytarvoling. Nima bo'lyapti? Akam tuzalib ketadilar. Oy, xudoga shukr. Ey, xudo. Xudoga shukr, voy. Shifokorni tezroq chaqiring. Nima bo'lyapti? Nimaga hamma yugurib qoldi, aka? Aka, qarang, akamga nima bo'ldi, qarang. O'zing panoh. Qarang, aka. Nimalar bo'lyapti? O'zing panoh. Voy, aka. Singlim, nima gap, tinchlikmi? Hozir bir narsa deya olmaymiz. Shifokor bilan gaplashing. Ey xudoy. Bolalarimni otasini o'zing asra ketdi. Tinchlaning, kelin. O'g'lim Sardor aka. Nima gap, tinchlikmi? Ahvoli og'irlashdi. Hamkasblar bilan maslahatlashaman. Sardor aka,
Nima kerak bo'lsa tortinmay aytavering. Olib beraman. Tohirjon, hammasi joyida bo'ladi. Shoshilib turibman. Uzr. Nega mashina yuborishmayapti? Tohir meni olib ketish kerak edi-ku. Nega kelmayapti ekan? Qosimjonni ko'rishim kerak. Ahvoli qanaqa ekan? Voy, yuragim yomon bo'lib ketyapti-ku, yuragim. Ey, xudoyim. Oyjon, tinchlaning, qon bosimingiz juda ham oshib ketyapti. Voy, xudo. Choy qo'yganda bor suv olgan. Bo'yin dorilarini ichishlari kerak. Ichmayman dorini, ichmayman. Menga dori kerak emas, Qosimni ko'rishim kerak. Oyjon, tinchlaning. Mana, doringizni icha qoling. Bu jon tinchlaning. Ichmayman dedim, u sizga ichmayman. Uf. Ey xudo, endi nima bo'ladi ya? Nima bo'ldi ekan Qosimga? Ey xudoim, ey. Bu jon, hozir dadam keladilar. Ichmoqni qoling mana. Hech bo'lmasa suv iching. Suv ichib oling, oyjon. Ana o maşine sızlardı ki gelgen mi? Yürüce. Bolalarımız ihtiyat kılı onası. Dadası, yerime koyayım. Al çıkayım maşine. Ne? Yerime ayıp. Hayır yol ki hiç yaptı sizden. Yol var ama. Oyun ki kara oğlu. Oye? Daha yerime koyayım bari. Alak tıkılmayın. Oyun yani hocam. No, no, hocam. Tinçlenin. Tinçlenin. Zeynep kola. Tinçlenin. Yol var ama. Haydi. Yerime koyayım bari. Orayla dedem mi? Orayla! Koy orayla! Dadası! Koy orayla! Haydoooo! Dadası! Kayırga kedi yapsız bir taşlam dadası! Yor oraman! Yor oraman! Koy bir orayla yerimi! Yor oraman! Yerim ayıp! Seni yan, beni yan dadam da ayıp yok! Koyup yuvarışadık halı. Yaşarım. Dadası. Can dadası. İndinim aklaman. Can dadası. Yerimde koyup yuvarık. Yerimde ayıp yok. Yerimde ayıp yok. Ne geçtiğim izin. Aklamız nadaysız. Dostligimiz ham shu daraxtga qulashini bilmagandim, Qozim. Qozim, Qozim.
yanadı, tanam yandırı. Su içim, içmedim, dilim kondırı. Açılma. Olmadı her yonga sıktı neler solmadı ayozning qahridan jonim qolmadı men bir daraxtman tinglang nolamni nasiba bezavon tonglar otsaydi Feryon batsaydı Diyozor Yozgada Bardoş etsaydı Ben bir darahtman Ben bir darahtman Dinleyin olanı Hayoli sayırdan vücudum tolar Samavi dostlarının salamın yollar Ben bir darahtman dinleyin nolamni Nasibim bezavon tonglar otsaydı Muhabbat şulası feryon botsaydı Yozgram bardosh etsaydi Men bir daraxtman